balo keldi. Qaydan keldi, davosi yo'q. Ko'cha sokin, chivinning ham sadosi yo'q. Hamma shirin jonin saqlab o'tirar jim. Ammo bir kasb borki, bahosi yo'q. Aylanayin sizdan, aziz shifokorlar. O'rgilayin sizdan, aziz shifokorlar. Balo qazo cho'chitmadi hech biringiz. Yashang, o'z kasbiga sodiq shifokorlar. Belni bog'lab, ajalga tik qaradingiz. Har kasalni qora chiqdek ayadingiz. Biz duodan boshqasiga yaramadik. Bugun elning koriga siz yaradingiz. Dorilarning ro'yxatida mehringiz bor. Yuzingizda nur bor. Qo'lda sehringiz bor. Ikki dunyo saodati sizga bo'lsin. Haqqingizga duo qilar har bir bemor. Ilohim, shu qo'llaringiz dard ko'rmasin. Omon bo'ling. Sog' bo'ling, oq xalatlarim. Hurmatli tibbiyot xodimlari, barchalaringni kasb bayrami bilan muborakbod etaman. Har bir bemorni dardiga nafaqat dori-darmon bilan, balki shirin so'z bilan malham topishlaringda va har bir sizlar berayotgan e'tiborlaringga, sizlar tomonidan berilayotgan parvarishlaringga har bir bemor bugungi kunda muhtojdir. Va ushbu o'zlaringni, mehrlaringni ayamagan holda ishlaringni davom ettirishdi. Va shuningdek, bemorlarni duosini olishdi. Aynan ushbu kasb orqali erishishlaringni tilab qolaman. Aylanayin sizdan, aziz shifokorlar. O'rgilayin sizdan, aziz shifokorlar.